السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ta'alaning fazl marhamati bilan dunyoning bir necha mamlakatlarida Jamiya Ahmadiya barpo etilgan. Bu jamiyalardan da'vatchilar o'z ta'limini tamomlab ishga kirishganlar va kirishmoqdalar. Dastlab faqat Rabva va Qodiyondagi jamiyalardan da'vatchilar yetishtirilardi. Yaqinda bu yerda Angliya hamda Kanadadagi Jamiya Ahmadiyani bitiruvchilarga diplom topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Bu talabalar Shohid nomli diplomni olib o'zlarini da'vatchi sifatida taqdim etgan bu yerdagi ya'ni g'arb muhitida o'sib ulg'ayib maktabni tamomlab o'zlarini Jamiya Ahmadiyaning ta'limi uchun bag'ishlab muvaffaq bo'lgan talabalardir. Ularning aksariyati Vaqf Now harakatiga qo'shilgan. Zohiriy yaltir yultiri avjiga chiqqan g'arb mamlakatlarida yashab vaqf qilib Alloh taolo dinining askarlariga qo'shilish uchun o'zini taqdim etish shubhasiz saodatmandlik hamda dinni dunyodan ustun qo'yish ahdining izhoridir. Biroq esda tutmoq kerakki, bu narsa Alloh taolaning fazl marhamatisiz bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun g'arb mamlakatlaridagi jamiyalarda o'qiydiganlar ham boshqa mamlakatlardagi jamiyalarda o'qiydigan talabalar ham o'zlarida xoqsorlikni paydo qilib uni xolisan Alloh taolaning fazl marhamati deb tushunishlari va uning oldida egilib fazl marhamatini doimo izlab turishlari lozim. Shuningdek, men Jamiya Ahmadiyaning diplom berish
marosimida ham aytgandimki, jamoatda da'vatchi va targ'ibotchilarga ehtiyoj bor. Bu ehtiyoj esa o'ta ko'payib ketgan. Shuning uchun Vaqf-e Nov harakatidagi bolalar ko'proq jamiyaga tahsil olish uchun kelishlari lozim. Ota-onalar esa bolaligidan ularning e'tiborlarini bunga qaratib tarbiyalasanlar. Ularni Jamiya Ahmadiyada tahsil olishga qiziqishi paydo bo'lishi uchun tarbiyalasanlar. Hozir Rabwa va Qodiyandan tashqari Alloh taolaning fazl marhamati ila Angliya va Germaniyada ham jamiya mavjud. U yerda yevropaliklar tahsil ola oladilar. Kanadada ham davlat organlari ro'yxatidan o'tgan jamiya mavjud. U yerga boshqa mamlakatlardan talabalar bora oladilar va borib tahsil olmoqdalar ham. G'anada ham Jamiya Ahmadiya mavjud bo'lib, u yerdan ham bu yil birinchi bitiruvchilar shohid diplomini olib chiqadilar. U yerda turli mamlakatlardan kelgan talabalar tahsil olmoqdalar. Bangladeshda ham jamiya bor. Indoneziyadagi jamiya ham shohid nomli bosqichgacha yuksalgan. Demak, Vaqf-e Nov harakatidagi bolalar jamiyalarga o'qishga kirish uchun harakat qilishlari lozim. Men aytib o'tganimdek, ota-onalar ularni bunga tayyor qilib turishlari kerak. Bizning jamiyalarda qancha imkoniyat bo'lsa, shuncha miqdorda baravar bo'lishi lozim. Shundagina biz da'vatchi va targ'ibotchilarga bo'lgan ehtiyojni qondira olamiz. Hozir ishlayotgan da'vatchilarning miyalarida ayrim savollar ham tug'iladi. Bu savollarni gohida zikr qilishadi va ba'zida so'rab olishadi ham. Bu savollarni zikr etmoqchiman. Da'vatchi hamda targ'ibotchilarga ularning javobini aytib turaman. Shu yerda buni tilga olish shuning uchun muhimki, jamoat tizimining mas'ullari ham bir-biri bilan qanday qilib hamkorlikda ishlashlari kerak. Ya'ni da'vatchi, targ'ibotchi hamda mas'ullar, ayniqsa prezidentlar bilib olsalar. Zero ba'zida mas'ullar bilan tushunmovchilik boisi tortishuvlar paydo bo'lib turadi. O'zaro to'liq hamkorlik bo'lmay qoladi yoki bir guruh hamkorlik yo'q deb o'ylaydi. Da'vatchilar shunday savol berishadi. Bizning ishlarimizga jamoat prezidenti qay darajagacha aralasha oladi? Bizning had-hududlarimiz qanaqa va ularning had-hududlari qanday? Ba'zida da'vatchi tarbiyaviy jihatdan bir narsani ma'qul deb ko'rib, uni jamoatga tatbiq qilishga harakat qiladi. Shunda jamoat prezidenti mening fikrimcha bunday bo'lmasligi kerak deb aytadi. Yoki ba'zi prezidentlar o'zining xulq-atvori jihatidan yoki uzoq muddatdan beri jamoatning prezidenti bo'lganligi sabab men nimani aytsam shu to'g'ridir va da'vatchi mening xohishimga muvofiq ishlashi kerak deb o'ylaydilar. Ba'zida ular majlisda da'vatchini nohaq so'roqqa ham tutishib, noto'g'ri ohangda gapiradilar. Shunda yosh da'vatchilar bu narsadan tashvishlanishadi.
yoki yomon ko'rib o'zlariga hurmatsizlik deb tushunishadi. Ba'zi da'vatchilar unga javob qaytarsalar ham kerak. Demak, da'vatchilar esda tutishi kerak bo'lgan eng birinchi narsa shuki, ular ma'muriy jihatdan kim ularga tayinlangan bo'lsa, unga bo'ysunishlari lozim. Ular itoat namunalarini ko'rsatib, jim turishlari kerak, toki jamoat a'zolariga salbiy ta'sir bo'lmasin va jamoat ichida beqarorlik paydo bo'lmasin. Agar qandaydir nohaqlik bo'layotgan bo'lsa, unda o'zining milliy amiri yoki prezidentiga aytsinlar yoki jamoat markaziga xabar qilishsin, yoxud menga yozib jo'natsalar ham bo'ladi. Shuningdek, prezident va amirlarga ham shuni aytmoqchimanki, da'vatchilarni hurmat qilish va ularning hurmatlarini joyiga qo'yish ularning ishidir. Har bir jamoatda da'vatchini eng ko'p hurmat qiladigan, hamkorlik hamda maslahati bilan ish olib boradigan jamoat prezidenti va amiri bo'lishi lozim. Xuddi shunday boshqa mas'ullar ham o'zlarining doiralarida da'vatchi bilan hamkorlik qilishlari kerak. Da'vatchi ham komil xoksorlik va taqvo bilan jamoat prezidenti yoki amiri bilan to'liq hamkorlik qilishi kerak. Bizning maqsadimiz bitta: jamoat a'zolarining ta'lim tarbiyasiga e'tibor qaratish, jamoat tizimining hurmatini joyiga qo'yish, xilofat bilan aloqalarni o'rnatish hamda tavhidni qoyim qilish va islomning haqiqiy ta'limotini dunyoga tarqatishdan iborat. Bunda had-hudud va vakolatning masalasi yo'q. O'zaro baham jihat bo'lib ishlash kerak. Xolos. Shu haqda Alloh taolaning Ta'awanu alal birri va taqvo degan asosiy buyrug'ini esda tutish lozim. Ya'ni taqvo hamda solih ishlar bo'yicha o'zaro bir-biringizga yordam beringlar. Har bir kishi jamoatning xizmati garchi u qaysi shaklda bo'lsa ham undan katta yaxshilik yo'qligini biladi va xizmat qilish uchun taqvo ham muhimdir. Jamoat xizmati uchun haqiqiy va mustajob xizmatga kuch-quvvat ato etadigan bu taqvodir. Bu ish Alloh taoladan qo'rqib, uning rizosiga erishish ishidir. Demak, da'vatchilar hamda mas'ullar uchun o'rnatilgan had-hududlar yaxshilikka erishish va taqvo yo'lidan yurishdir. Toki bir tomondan o'zaro muhabbat va birodarchilik aloqalari qoyim bo'lib, ikkinchi tomondan ular ikkalasi jamoatning ilmiy va ruhoniy rivoji uchun muhim rol o'ynashsin. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir marta shunday deb marhamat qildilar: Ta'awanu alal birri va taqvoning ma'nosi shuki, zaif birodarlarning yukini ko'taringlar, ularning amaliy, iymoniy hamda moliyaviy nuqsonlariga ham sherik bo'linglar. Ularning jismoniy xastaliklarini ham davolanglar. Bu ish jamoat mas'ullari ham, da'vatchilar ham birgalikda
jamoat a'zolarining dardini sezib ishlagandagina amalga oshishi mumkin. Ularning amaliy va imoniy nuqsonlariga sherik bo'lishning ma'nosi shu emaski, sizlar ham ularga o'xshab ketinglar. Aksincha, buning ma'nosi shuki, ularning amaliy va imoniy nuqsonlarini uzoqlashtirish uchun jamoat prezidenti hamda mas'ullari o'zlarining vakolatiga ko'ra ishlasinlar va da'vatchilar esa diniy bilimi kuchliroq bo'lganligi sababli hamda tarbiyalash uchun zamon xalifasining vakili sifatida o'z ishni bajarsinlar. Hazrat Masihi Maud alayhissalom bu narsani yanada izohlab shunday deydilar: hech bir jamoat kuchlilar kuchsizlarga yordamlashmaguncha jamoat bo'la olmaydi. Demak, jamoat a'zolarining ruhoniy, ilmiy va jismoniy jihatdan rivojlanishi uchun loyihalarni tayyorlashga jamoat tizimi tuziladi. U zot alayhissalom shunday deydilar: katta kichkinaga xizmat qilsin va muloyimlik bilan muomala qilsin. Bu narsa bir tomondan mas'ullar, xususan prezident va amirlarning jamoat bilan aloqasida muhimdir. Ikkinchidan, jamoat prezidenti hamda da'vatchining aloqasi uchun ham muhimdir. Yaxshilik va taqvo bilan bir-biriga munosabat sababli jamoat a'zolari oldida yaxshi namunalar paydo bo'ladi. Bu namunalar jamoat a'zolarining ilmiy hamda ruhoniy taraqqiyoti uchun muhimdir. Shu narsa kuzatilganki, ba'zida qayerdadir prezident yoki mas'ullar bilan da'vatchilarning aloqalarida qandaydir rahna yoki qandaydir shikva shikoyat paydo bo'lsa, u yerda shayton ichiga kirib ketishga harakat qiladi. Yaxshilik hamda taqvoning ildizlari qimirlay boshlaydi. Ba'zilari da'vatchiga hamdard bo'lib, jamoat prezidenti siz bilan yaxshi muomala qilmabdi deydilar. Ba'zilari esa jamoat prezidentiga da'vatchi shunday qilmasligi kerak edi deyshadi. Qaysi odamlarni isloh qilish jamoat prezidenti va da'vatchining ishi edi, ulardan ba'zilari prezident va da'vatchining o'rtasida uzoqlik paydo qilishga harakat qilishadi. Natijada odamlarda tezsizlanish paydo bo'ladi. Hazrat Masihi Maud alayhissalom shunday marhamat qiladilar: qaranglar, bir-birini yeydigan jamoat bo'la olmaydi. 4 kishi birgalikda o'tirganlarida o'zining bir kuchsiz birodarini g'iybat qilishadi va uning ayblarini axtarishadi. Aslo bunday bo'lmasligi kerak. Aksincha, jamlanishda quvvat paydo bo'lishi lozim. Jamlanib bir bo'linglar, toki kuch paydo bo'lsin. Kuch quvvatni paydo qilinglar. Muhabbat yuzaga chiqadigan va barakalar paydo bo'ladigan birdamlik yuz berishi kerak. Axloqiy kuch-quvvatlarni kengaytirish kerak. Bu narsa hamdardlik, muhabbat, kechirimlilik va marhamat barcha uchun bo'lgandagina amalga oshadi. Barcha odatlardan raham hamda kamchiliklarni yashirishni ustunroq tutish kerak. Insonda bo'lgan barcha odatlar, ayniqsa katta ishlar, topshirilgan mas'ullar hamda da'vatchilarning ishi raham hamda kamchiliklarni yopishdir. Raham, hamdardlik
hamda kamchiliklarni yopish har bir odatdan yuqoriroq turishi lozim. Boshqalarga qaraganda sizlarda rahm ko'proq bo'lishi kerak. Boshqalarga nisbatan hamdardlik sizlarda ko'proq bo'lishi kerak. Bir-birining kamchiliklarini yopish xislati eng ko'p sizlarda bo'lishi kerak. U zot alayhissalom shunday deydilar: mayda chuda narsalar sabab hafsalasini pir qiladigan hamda norozilik sababchisi bo'ladigan so'roqqa tutmaslik lozim. Bu narsani bayon etishdan maqsad shuki, Alloh taolo saqlasin, jamoat mas'ullari prezident yoki amir va da'vatchilar o'rtasida umuman kelishmovchilik bor degan ma'no chiqarmaslik kerak. Asla bunday emas. Ehtimol bir-ikki voqealar yuz beradi yo hech bo'lmasa yilda bir-ikki shunday voqea xabari menga yetib keladi. Men bu narsalarning barchasini izohlab berdim, toki prezident, amir va da'vatchi o'z ishlarining kengligi hamda muhim maqsad ko'z oldida turganligini bilib olsinlar. Agar Alloh taolo ko'rsatmasan o'zaro kelishmovchilik paydo bo'lsa ham u tezda yechilishi kerak. Zero ba'zida shu narsa ham kuzatiladiki, o'zaro bo'lgan kelishmovchilik o'z ichida qolmay jamoat a'zolariga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Men oldin aytib o'tganimdek, shayton undan noto'g'ri foydalanadi. Shuning uchun iqovlari o'zlariga yuklangan jamoatning ilmiy, ruhoniy va ma'muriy tarbiyasining mas'uliyatini birgalikda amalga oshirish maqsadini o'z oldiga qo'ysinlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham birgalikda, hamkorlikda ishlaganlaringizdagina yaxshi natijalarga erishasizlar deb oydinlashtirib qo'yganlar. U zot alayhissalom qaysiki ish ikkala qo'l bilan bajariladigan bo'lsa, u faqat bir qo'l bilan bo'lmaydi. Qaysiki yo'l ikkala oyoq bilan birgalikda bosib o'tiladigan bo'lsa, uni faqat bir oyoq bosib o'ta olmaydi. Shuningdek, bizning barcha muvaffaqiyatlarimiz ijtimoiy munosabatlar va oxiratning hamkorligiga asoslanadi. Nima yolg'iz kishi din yoki dunyoning biron bir ishini bajara oladimi? Yo'q, aslo. Har bir ish diniy bo'ladimi yoki dunyoviy o'zaro hamkorliksiz bajarilishi mumkin emas. U zot alayhissalom shuni ham marhamat qilganlarki, nihoyatda buyuk maqsadga ega bo'lgan kishi uchun o'zaro hamkorlik nihoyatda zarurdir. Demak, prezident yoki amir barcha vakolatlarini o'z qo'liga olib, barcha ishlarni o'z xohishiga muvofiq yuritishiga harakat qilmasligi lozim. Da'vatchilar ham o'z fikrini to'g'ri deb har holda unga amal qilish va amal qildirishga harakat qilmasliklari kerak. Aksincha, hamkorlik bilan ishlash lozim. Zero jamoatning tarbiyasi da'vatchining mas'uliyatidir. Men aytib o'tganimdek, uning diniy bilimi ham ko'proq bo'ladi va bo'lishi ham kerak. Ular o'z bilimi hamda ruhaniyatini ko'paytirib turishga harakat qilib turishlari lozim. Shuning uchun ularning taqvo me'yorlari oddiy odamlarga nisbatan yuqoriroq bo'lishi kerak. Da'vatchilar bu narsani tushunganda va unga muvofiq
amal qilganlarida mas'ullar va jamoat a'zolarining orasida o'zidan da'vatchilarning bir maqomi paydo bo'lib qoladi. Jamoat prezidenti yoki amiri shuni esda tutishi kerakki, ular ma'muriy yetakchi bo'lganligi uchun jamoatning ma'muriy tizimini to'g'ri yurgizish mas'uliyati ularga yuklanadi. Bu ish bo'yicha zamon xalifasi ularni o'zining vakili qilib olgan. Shuningdek, jamoatning diniy va ruhoniy rivoji uchun har qanday vositalarni ishlatish mas'uliyati da'vatchilarga yuklanadi. Ular bu ish bo'yicha zamon xalifasining vakillaridir. Demak, amirlar va prezidentlar hamda da'vatchilarning o'zaro hamkorligi bo'lishi zarur. Ular bir loyiha asosida ishlashlari kerak. Shundagina ular jamoatni ma'muriy jihatdan mustahkamlay oladilar hamda ruhoniy va ilmiy me'yorlari ham yuksalib boraveradi. Men oldin ham qisqacha aytib o'tganman, yana aytib o'taman. Da'vatchilar hamda o'z hayotini bag'ishlaganlar barchasining izzat ehtiromini o'z qalblarida va jamoat a'zolarining qalblarida paydo qilish mas'uliyati ham prezident, amir va barcha jamoat mas'ullarining vazifalaridir. Ularni e'zozlash va hurmat qildirish sizlarning ishingizdir. Toki da'vatchi, targ'ibotchi va o'z hayotini bag'ishlagan kishining maqom martabasining ahamiyati oydinlashsin va ko'pdan ko'p yoshlar o'zlarini jamoat xizmati uchun taqdim etsinlar. Shubhasiz, din xizmati uchun hayotini bag'ishlash, da'vatchi va targ'ibotchi bo'lish Alloh taolaning rizosi uchundir. Biroq bu fahm farosat va idrok tadrijan oshadi. Vaqf-e Nov harakatidagi yoshlarga ham o'z hayotini to'liqligicha din xizmati uchun bag'ishlashga va ularning g'ayratini jo'shqinlantirishga zohiriy turtug'i ham bo'lishi lozim. Insonning tabiati shunaqa, uni inkor etib bo'lmaydi. Dastlab turtug'i kerak bo'ladi, biroq idrok paydo bo'lganda va har bir ishni Alloh taolo uchun qilishni tushunganda vaqf bilan birgalikda ruhoniy rivojlanish ham bo'lib turadi. Shunda o'z hayotini bag'ishlagan kishi dunyoparast kishilarning muomalasiga e'tibor bermaydi va e'tibor ham bermaslik lozim. Vaqfning haqiqiy ruhi ham shu. Demak, prezident, amir va mas'ullar, da'vatchilar hamda o'z hayotini bag'ishlaganlar bilan o'z munosabatlarida xoqsorlik va hamkorlikni oshirsinlar. Toki kelajakda ham da'vatchilarning yetishib chiqishi oson bo'lsin. Men aytib o'tganimdek, bizga ko'p miqdorda da'vatchilar kerak. Yoshlarning qalbida ko'pdan ko'p da'vatchi, targ'ibotchi bo'lish hamda o'z hayotini bag'ishlash to'g'risida turtug'i paydo bo'lishi zarur. Men Vaqf-e Novdagi yoshlar hamda ishlayotgan yosh da'vatchilarga ham aytmoqchimanki, dunyo sizlarning maqom martabangizni tushunadimi yoki yo'qmi? Biror prezident, amir yoki mas'ul, hattoki jamoat a'zolari ham sizni hurmat ehtirom qilsa yoki qilmasa, sizlar qurbonlik qilish uchun Alloh taolo bilan tuzgan ahdingizni xolis niyat bilan amalga oshirib turinglar. Sizlarning ko'z oldingizda shu narsa bo'lishi kerak. Mening ota-onam meni tug'ilishimdan oldin vaqf qildi. So'ngra balog'at yoshiga yetganimda men o'z vaqfim ahdini yangiladim. Shuning uchun men dunyoga qaramayman. Aksincha Alloh taolo tomoniga qarashim kerak.
va Alloh taolo jamoatining ehtiyojiga qarashim kerak. Shuning uchun men jamiyaga borish uchun o'zimni taqdim etaman. Da'vatchi bo'lgandan so'ng har bir masalada Alloh taolo oldiga egilib, odamlarning munosabatlarini hech ham inobatga olmaslik lozim. Ya'ni inson bo'lsa, u doimo Alloh taolo oldiga egiladi va egilishi ham kerak. Biroq bu yerda mohiyat shuki, mas'ullar nima deyotganiga qaramay, agar qandaydir shikva shikoyat paydo bo'lsa, shunda ham uni kishilar oldiga taqdim etishdan ko'ra Alloh taolo oldiga egilish lozim. Odamlarning munosabatlarini inobatga olmaslik lozim. O'z hayotini bag'ishlagan kishi o'z hayotini oxirgi damgacha bag'ishlaydi. U o'z hayotini Alloh taolaning diniga xizmat qilish uchun bag'ishladi. Holbuki bir mas'ul kishi sanoqli yillar uchun vaqtincha mas'ul qilib tayinlanadi. Demak, agar mas'ul kishi jamoat uchun foydali vujud bo'lmasa, ya'ni mas'ul kishi agar hamkorlik o'rniga muammolarni tug'dirayotgan bo'lsa, unda da'vatchilarga bu mas'uliyat ham yuklanadiki, ular mas'ullarning to'g'ri yo'ldan yurishlari uchun duo qilsinlar. Ular Alloh taolo shunday mas'ullardan qutqarsin deb duo qilsinlar. Alloh taolo alimul g'aybdir va barcha kuchlar egasidir. Agar uning nazdida bu mas'ulning o'z mansabidan chetlanishi yaxshiroq bo'lsa, Alloh taolo uni chetlatib qo'yadi. Agar Alloh taolaning nazdida mazkur mas'ulning ba'zi boshqa fazilatlari sabab xizmat qilib turishi yaxshiroq bo'lsa, unda ba'zi muammolarni tug'diradigan kamchiliklarini Alloh taolo duoni mustajob qilgan holda tuzatib qo'yadi. Demak, bu ish Alloh taolanikidir. Da'vatchi esa har bir joyda hamkorlik hamda duo qilishi lozim. Shuningdek, men mas'ullar va da'vatchilar ikkovlariga ham bu narsani aytmoqchimanki, biz jamoat a'zolaridan ularning uylarida mas'ullar to'g'risida salbiy gaplar bo'lmasin deb umid qilamiz. Shunda prezident, amir va mas'ullar hamda da'vatchilar ham bu narsaga rioya qilishlari kerakki, ularning uylarida ham bir-biri to'g'risida salbiy fikrlar bo'lmasin. Mayli ijobiy gaplar bo'lib tursin, toki da'vatchilarning avlodlarida ham, mas'ullarning avlodlarida ham jamoat tizimi to'g'risida hamda o'z hayotini bag'ishlaganlar va qaysi shaklda bo'lsa ham jamoatga xizmat qiluvchilarning to'liq ehtiromi paydo bo'lsin. Mas'ullar, xususan prezident va amirlar shuni ham esda tutsinlarki, ular jamoat a'zolari uchun doimo mehr muhabbat qanotini yoysinlar. Qandaydir mansabning nasib etilishida ularning haqqi yo'q edi. Bu xolisan Alloh taolaning fazl marhamatidir. Demak, Alloh taolaning fazl marhamatini nihoyatda kamtarlik bilan e'zozlanglar. Zamon xalifasi sizlarga ishonib, jamoatni nazorat qilish ishini sizlarga topshirdi. Uning haqqini ado etishga harakat qilinglar. Boshqa mas'ullar o'z jamoatining har bir kishisida katta yoki kichik bo'lishidan qat'iy nazar, biz tovuq o'z jo'jalarini qanotlari ostiga olgani kabi qanotlar panohidamiz degan his tuyg'uni paydo qilsinlar. Doimo har biri bilan muloyim va kulimsirab so'zlashinglar. Ishxonaning kursisi sizlarda takabburlik o'rniga kamtarlik paydo qiluvchi bo'lsin. Har bir mas'ul va har bir da'vatchining eshiklari har bir kishi uchun ochiq tursin.
Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namunalari doimo ko'z oldimizda turishi lozim. Rivoyat bo'yicha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam odamlar bilan uchrashganlarida doimo ochiq yuz bilan uchrashar edilar. Shuningdek, odamlarda shunday shikva shikoyatlar ham paydo bo'ladiki, bizning biron bir masalamiz jamoat tizimiga topshirilsa, u haqda oylab xabar bo'lmaydi. Holbuki men o'tgan yili ham bu masala to'g'risida xutbada eslatgandim. Ishlarni tezroq hal qilishlaringiz kerak. Uni cho'zmaslik lozim. Ikkinchidan, agar masala qandaydir bir sabab tufayli, masalan, gohida joiz sabablar bilan taftish to'liq amalga oshmayotgan bo'ladi. Shunda ikkinchi guruhga yoki ikkala guruhga hali ozgina vaqt kerak bo'ladi deb xabar beringlar va xatlaringizni qabul qildik deb xabar qilinglar. Agar zarar ko'rgan guruhga javob qaytarib, uni ishontirib qo'yilsa va mas'ullar, ayniqsa prezident va amirlar odamlar bilan ochiq yuz bilan uchrashsalar, unda zarar ko'rgan guruhning yarim muammolari hamda shikva shikoyatlari o'z-o'zidan hal bo'lib qoladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizning ahvollarimiz qanaqa bo'lishi kerakligi uchun kichkina narsalarni ham tushuntirib berganlar. Agar ularga amal qilinsa, unda odamlarning prezident va amirlarga nisbatan paydo bo'ladigan shikva shikoyatlari va tashvishlari barham topadi. Odamlarga ochiq yuz bilan muomala qilish to'g'risida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qiladilar. Yaxshilikdan biron narsani qilishni arzimas sanama. Hatto birodaringga ochiq yuz bilan uchrashish bo'lsa ham Alloh taolo har bir amalga ajr beradi. Ochiq yuz bilan uchrashish ham kishining yaxshiliklarini ko'paytirishiga sababchi bo'ladi. Har bir kishi har qanday yo'l bilan o'zining yaxshiliklar pallasini og'irroq qilishga harakat qilishi lozim. Mas'ullar doimo esda tutishi kerakki, jamoatdagi hech bir mansab takabburlik paydo qilish uchun emas, balki kamtarlikni oshirish uchundir. Shuning uchun har bir ish hamda har bir qarorni Alloh taolaning qo'rquvini qalbda paydo qilib, nihoyatda kamtarlik bilan adolat talablarini amalga oshirgan holda bajarish zarur. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshqaruvchi hamda hokimlarga tanbih berganlar. Agar har bir mas'ul uni ko'z oldiga qo'ysa, unda albatta ish sifati hamda adolat talablarini amalga oshirish bir necha marotaba ko'payadi. Bir marta Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qildilar. Kimni Alloh taolo odamlarga mas'ul etib tayinlagan bo'lsa, agar u kishi o'zining nazorati hamda burchini ado etish hamda odamlarga yaxshilik qilishda beparvolik qilsa, Alloh taolo unga jannatni harom qilib qo'yadi. Qaranglar, bunda qanchalik qattiq tanbih bor. Bu tanbih insonni titratib yuboradi. Agar kishi Alloh taolo va oxiratga ishonsa, unda har bir mas'ul o'z ishini nihoyatda qo'rqib bajaradi. Yana bir joyda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qiyomat kuni Alloh taolaga eng sevimli va unga eng yaqin kishi adolatparvar hokim bo'ladi va eng yoqimsiz hamda eng uzoq kishi zolim hokim bo'ladi deb marhamat qilganlar. Demak, mas'uliyatlarni nihoyatda sinchiklab ado etishga harakat qilish lozim. Shundagina adolat talablari o'rnatiladi. Shuningdek, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kim muhtoj, kambag'al va miskinlar uchun o'z eshigini yopsa, Alloh taolo ham uning ehtiyojlari uchun osmon eshigini yopib qo'yadi deb marhamat qilganlar. Demak, har bir mas'ul
amirdan tortib kichik hududdagi har bir mas'ulning vazifasi shuki, zamon xalifasi atrofida aylanadigan jamoat tizimi va uning vakili sifatida har bir joyda tayinlangan mas'ullar o'z burchlarini amalga oshirsinlar. Alloh taoladan doimo uning fazl marhamatini so'rab turinglar. Shuningdek, ichki uyushmalarning mas'ullari o'z mas'uliyatlarini tushunib yetsin. Ichki uyushmalar, ansor, lajna va xuddamlar ham faol bo'lishlari lozim. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhuning ichki uyushmalarni tuzishdan maqsad muddaolari shu ediki, jamoatning har bir toifasi faollashib, jamoatning rivoji uchun harakat qilib tursin, hamda jamoat a'zolarining har bir toifasiga ayollar, yosh bolalar, yoshlar hamda keksalarga bog'lanish oson bo'lsin, toki zamon xalifasiga har qanday vositalar orqali xabarlar yetib tursin va jamoatning ahvoli qanday ekanligi to'g'risida ham ma'lumotlar yetib tursin. Demak, har bir dinga xizmat qilayotgan kishi din xizmatini Alloh taolaning muruvvati deb bajarib tursin. Bir-biri bilan hamkorlik ham qilib tursin. Jamoat tizimi, ya'ni prezident va amirlar hamda ichki uyushmalarning ham bir-biri bilan hamkorligi bo'lib turishi lozim. Agar o'zaro hamkorlik bo'lsa va barcha ichki uyushmalar hamda jamoat tizimi ham faol bo'lsa, unda jamoatning rivojlanishi bir necha marotaba tezlashadi. Demak, har bir mas'ul shu narsani esda tutishi kerakki, agar qandaydir e'tiroz o'ziga qarshi bo'lsa ham yoki unga qarshi birov uning oldida gapirsa ham, mas'ul kishida uni eshitishga sabr toqati bo'lsin. Mas'ullarda eng ko'p sabr bardosh bo'lishi zarur. O'ziga qarshi gapirgan kishidan o'ch olish o'rniga o'zini isloh qilishga harakat qilish lozim. O'zini bu kishi to'g'ri aytayaptimi yoki noto'g'ri aytayaptimi, menda bu kamchilik bormi deb tekshirib chiqishi kerak. Bu narsa ham adolat talablarini o'rnatish uchun muhimdir. Men jamoat a'zolariga ham aytmoqchimanki, ular o'z taqvo me'yorlarini yuksaltirsinlar. Yaxshilik va taqvo bo'yicha hamkorlik uchun ular ham buyurilgandirlar. Agar jamoat a'zolarining yaxshilik va taqvo me'yorlari yuksalsa, unda yaxshilik va taqvo yo'llaridan yuradigan mas'ullar ham topilib boraveradi. Demak, har bir kishi o'zining yaxshilik va taqvo me'yorlari qanaqa va uni yuksaltirishga harakat qilmoqdami yoki yo'qmi deb o'zini ko'rib chiqishi lozim. Jamoatning har bir a'zosi o'ziga topshirilgan mas'uliyat, ya'ni itoatga tegishli narsalarni amalga oshirishi zarur. Bu bir katta farz bo'lib, sizlar itoat qilinglar deb jamoatning har bir a'zosiga topshirilgan. Sizlarning itoat namunalaringiz bir tomondan sizlarning aloqalaringizni mustahkamlaydi, ikkinchi tomondan avlodlaringizni ham jamoat bilan bog'lab turadi. Avlodlarning taqvo hamda yaxshilik me'yorlari yuksaladi. Agar kelajakda bu me'yorlar yuksalib boraversa, unda kelajak avlodlarda taqvodor mas'ullar ham topilaveradi. Demak, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning quyidagi farmonlarini o'z qalblaringizda qoyim qilib, avlodlaringiz qalblariga ham joylashtirib qo'yinglar. Biz har qanday ahvol, qiyinchilik, farovonlik, xursandchilik, g'am, qayg'u, haq huquqlar toptilganda hamda ayirmovchilikda o'z farzimizni ado etishimiz lozim. Qisqasi, har qanday ahvolda ham joriy rahbarning buyrug'ini eshitish
hamda unga itoat qilish kerak. Jamoat ishida dunyoviy rahbarlar yo'q. Biroq jamoat tizimining itoati ham xuddi shu ruh bilan bo'lishi zarur. Fikr bizga qarshi bo'lsa ham, biz haqimizda bo'lsa ham itoat qilishimiz va Alloh taoladan duo so'rashimiz kerak. Agar ular adolatsizlik deb tushunsalar, unda bu masalani zamon xalifasiga yoki yuqori mas'ullarga yetkazish lozim. Biroq hech qanday isyon bo'lmasligi kerak. Doimo duo qilib turinglarki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning farmonlariga muvofiq bizga diniy jihatdan ham, dunyoviy jihatdan ham biz bilan mehr muhabbat bilan muomala qiladigan va biz ular bilan mehr muhabbat bilan muomala qiladigan mas'ullar va yetakchilar topilsin. Ular biz uchun duo qiluvchi bo'lsinlar, biz esa ular uchun duo qiluvchi bo'laylik. So'ngra biz Alloh taolaning so'zlariga muvofiq bo'laylik. Bu haqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qilganlar: Alloh taolo qiyomat kuni mening jalolim va mening ulug'ligim uchun bir-biri bilan mehr muhabbat qiluvchilar qayerda? Bugun mening soyamdan tashqari hech soya yo'q. Men ularga o'z marhamatim soyasidan joy beraman deb marhamat qiladi. Demak, kimga Alloh taolo soyasidan joy topilsa, u kishiga har ikki dunyoning ne'matlari topildi. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersinki, bizning har bir ishimiz Alloh taolaning roziligi uchun bo'lsin. Biz bu davrda Alloh taolo yuborgan va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqiqiy oshig'ining jamoatiga qo'shilish haqqini ado qiluvchi bo'laylik. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z jamoati a'zolaridan kutgan umidlariga muvofiq amal qiluvchi bo'laylik. Bu haqda Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deb marhamat qilganlar: Alloh taolo sizlarni butun dunyo uchun yaxshilik va rostgo'ylik namunasi bo'lgan jamoat qilishni istaydi. Shuning uchun sizlar hushyor bo'linglar va haqiqatan qalbi pok, kamtar va rostgo'y bo'linglar. Rostgo'ylik me'yorlari yuqori bo'lsin. Sizlarning davralaringizda hech qanday nopoklik, istehzo va masxara omuz holatlar bo'lmasin. Ya'ni masxara va istehzo shaklida odamlarni qalaqa qilish bo'lmasin. Qalbi sof, mizoji pok, o'y fikri toza kishi bo'lib yerda yuringlar. Nihoyatda xoqsorlik bo'lish lozim. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersinki, biz o'z holatlarimizni o'zgartirib Alloh taolaning rahmat soyasiga kiruvchi bo'laylik. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر